Assalomu alaykum, mana Qo'chqor, Soliq qo'ylar ko'rsatish boshlaymiz. Laykdan bosib, подписка dan bosib qo'yg'ular, tug'anlar. Поддержка qilib qo'yg'ular. Qancha bo'ldi, aka? Assalomu alaykum. Qaysi? Buni. 20 500. 20 500 ming sotdingizmi, oldingizmi? Oldi. Mashalloh. Bunda. Aka, qo'chqorlar qanchadan? Yeri solib. Qo'chqorlar qanchadan, aka? Men topmadim. Ya siz tatmayman, aka. Qancha? 27 000 so'm. 27 dan. Bazar bo'ldi aka. 4 tushdi. 24 dan qilishdi. Mashalloh. Bor. 3,5dan. 23 yarimdan. Mashalloh, 23 yarimdan qilishibdir. 4 tushdik. Savdomiz esin, aka. Bobul aka. Bobul. Qancha oldi? Qancha so'rayapsiz, aka? Qancha berasiz? Aytingchi. Qancha so'rayapsiz? Mana ko'rdingiz, buni ayting. Bunu Qancha qildi ana? O'zingiz 30. Shuncha berayin. Tuzda arzon izlab shunga Arzondan beri Bundanisi aka. Bordir. 27. 27. Mashalloh. Savdomiz esin, aka. Qaysi Bobul degan suratchi? Qo'chqorlar qanchadan ekan? Assalomu alaykum. Ikki tishmi, aka? Qo'z qo'z. Ochingchi, ko'raylik, aka. Mashalloh. Ha. Nechi puldan so'rayapsiz, aka? Mana. Yemagan. Aka, nechi puldan deyapsiz? Assalomu alaykum. Qo'chqorlar. 55 deyapman ukon. Ekoni 55. Surashdi hozir, aka. So'rayapti. Birinchi 23, birinchi 23 qildi. Mashalloh, aqini 25, manasi 23 qilibdir. Yosh ekan. Bu yerda qo'chqor erkak ekan. Assalomu alaykum, aka. Qancha so'rayapsiz, aka? Assalomu alaykum. Qancha, aka? 30 ming. 30 million. Bazar bo'ldi, aka? Qanchadan bo'ldi, aka? 25 mingdan bo'ldi. Qo'chqorlar qanchadan ekan? Assalomu alaykum. 28 mingdan. Bozor bo'ldimi, aka? Necha puldan bo'ldi, aka? 24 mingdan. Mashalloh. Savdo aziz aka. Ova. Sizniki qanchadan ekan? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. 25 dan kami bor. Qo'zilar. 25 dan kami bor. Nechi tish, aka? Qo'zi. Qo'zilar. 25 dan. Bozor bo'ldimi, aka? Bozor. Baho bo'lyapti 22 dan. 22 dan baho bo'lyapti ekan. Bo'pti. 25 dan deyapti hoji akam. Savdo aziz akam. Aka, nima ish qilasiz? Assalomu alaykum. Qo'chqorlar qanchadan? Qo'chqorlar 45 ekan. Aka, 45. Bozor so'radimi, aka? 37. 37. Mashalloh, 37 ming so'rabdi. Akam 37 mingga bermabdi. Qo'zilar ekan, a? Savdo aziz aka. Assalomu alaykum, aka. Nima ish qilasiz, aka? Qo'y olib qo'y sotadi. Qanchadan sotdingiz, aka? 45,5. 45,5 ming. Ikoni? Yo, birovni, aka? Do'stim. Bijir bijir qo'yib qo'ying. Bo'ldi. Kim? Tumanlar, podpiskani bosingizlar, gazni bosingizlar, pay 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 qilib. Qaysi bo'ltad bor, aka? Qaysi bor bo'ltad? Necha bo'ltad? Negiz aytamda muloq ichida. Qancha bo'ldi bor, aka? Akam, qancha bor bo'ldi? Albatta ko'zing yetti. Hoji aka, qancha bor qildingiz? Olayin deb turib. Olayin deb turasiz. 82 ming qilsam bermaysiz deb. Mashalloh, 82 ming uchoga. 27 ming 300. 27 ming 300 dan berib aytadi ekan. Aysha akam 82 ming. Savdomiz Aysha aka. Hoji aka, qaysi bog' bo'ldi aka? 22 21,5. Qancha bo'ldi aka? Bayki. Qancha bo'ldi? Mana betingiz ko'rbayin. 45,5. 45,5 bo'libdi aka. Mashalloh aka. Sodongiz esan aka. Qaysi bu qancha bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Bundan sotdingizmi? Oldingizmi? Buni oldingizmi? Yo'q. Ey akam, assalomu alaykum. Ha. 21,5 ming bergisi bo'ldi. 24 200 so'm xona bo'ldi. Meni tortma. No'qatli yedini qo'yib burish. Qaysini deyapsiz aka? 21,5 u 24 200. Meni tortma. Nima ish qilasiz aka? Pulingiz ko'p ekan. Akam. Simida pulni hisoblab o'tadi. Simida hisoblab o'tadi. 16 17. Sen tushirib yuboraman shuni. Qaysi bog' bo'ldi aka? Soliqlar, qo'chqorlar. Aka nechi puldan deyapsiz qo'chqorlar? Assalomu alaykum. 39,5ga sotdim. 39,5 ga ekoni. Buna ekoni 30. 350 bu. Maşallah. Boshqa bor. No'qat 24 aka. Güzel. No'qatlar. No. Qo'chqorlar qanchadan? Assalomu alaykum. 20 ming kami bor. Bunisi Hammasi. qo'zimi? Nechi? Bir tish. Oh, mayerda qo'chqorlar. Bunda biltillab. Akam, akam analar qanchadan aka? Sotilib ketdi. Mashalloh 25,5 Bordi ketdi 25. 25,5dan bardig'i ketibdir. Hech qadam aka. Kana zoti nima? Noqat 24. 13 ming narsaga ketdi. Tuganlar. Assalomu alaykum aka. Qo'ylar qanchadan aka? Qo'chqorlar. Qanchadan? 30 dan. Bozor bo'ldi aka? Surashdi? Qancha? Mashalloh 27 dan surashib turib ekan. Qarangizlar. So'ning qo'chqorlar bor. Rosa so'ya turgan. So'ya turgan qo'chqorlar. Bittasi 27. Qaysi bob o'tadi? 26 27. 26 27 deydi. 27 ga mana olaveram men. Mashalloh 26 27 bo'ladi. 27 ga bo'lsa olaveraman. Ko'ringizlar mana qo'ylardi. Mana 25,5dan bardig'i sotilibdi. Bu yoqda qo'ylar bor ekan. Qanchadan deyapti ekan? Salom. Buni ikkitasi 23dan qilyapti. Buni ikoni. Mana ular kichkina Mashalloh. topma moli. Mana kichkinada deyim. 23dan. Qiltat. Bunalar qanchadan so'rayapsiz aka? 30dan. Mashalloh 30dan. Hoji aka nima ish qilasiz? Ha? Qo'y qilasizmi? Blogermisiz aka? Men blogerman. Nechi pulga olsiz qo'yingizni? 22. Mana tug'anlar, bu yerda bog' bo'ladi. Aka, qaysi bog' bo'ladi? Assalomu alaykum. Aka, Nechi pul bo'ladi aka? 42 ming sog'liq. Mashalloh, sog'liq. 42 ming qiladi ekan. Berib aytadi. Semiz. Ko'ringizlar mana. Et teri. Juda xusham. Aka, siz qanchadan ekan? Assalomu alaykum, sog'liqda. 25'ten 32 mingdan. 25 dan ekan. 32 mingdan unalarda aytadi. Ko'ringizlar. O mashalloh, assalomu alaykum aka. Qancha so'rayapsiz aka? 6 tish. 6 tish ekan. Qancha so'rayapsiz? 23,5'ga berib berdim hozir. 23,5 ga berib beribdir akam. Mashalloh. Niq ekan. O, qarang'iz do'st. 22. Menda savdo bo'ldi. Qaysi savdo bo'ldi aka? Bo'ldi. Жөн эле. Не болду? Алып атасыңбы? Oltam aka. Qanchadan so'rayapsiz aka? Жок, ана 17 дейт ана 9. Bundan. Bundanisichi? Ана канча? Bundanisi qancha aka? Ай, чар, чар, чар. 25 kam bor. Өзүң тарт койбу. Yo'q. Жок, тарт. Yo'q, tortmayman. Çok Bundan 18 kam bor. 18 kam bor. Bundanisichi aka? 25 kam bor. 25 kam bor ekan ular. Bunisi qancha tish aka? 6 tish. Bunisi 6 tish ekan. Qo'chqorlar. Savdomiz nechi aka? Nima buni? Aka, qo'chqor nechi pul? Assalomu alaykum. Soliq qancha? 20 ming kam bor. Mashalloh. Bozor bo'ldi aka? Qancha bo'ldi? 16 ming. 16 ming bo'libdi. Bozoringiz bersin aka. Aka, sizniki qancha? 22 mingga berib beraman. 22 ming berib. 21 qo'ygan. Mashalloh. Savdoyingiz bersin. Aka, siznikichi? Biznikilar bekor, nasihat Mashalloh. Aka, ro'zag'a aka. Nima deb aytib qo'y. O ko'rmanlaringchi. Qo'ylar бесплатный bo'lib ketibdir bozorda. Buni akam бесплатный qo'ylar. Kimda kim успеть qilib qolsa, olib qolg'ila. Nomerni ayting. Nomeri hozir aytaman. Ayting aka. To'xtab tur. Ko'rib olayin, o'zim bilmayman. Ha, o aka o'zi ham bilmaydi ekan aka. Tug'anlar, buna бесплатный ro'zaga akam ihson qiladi. Ko'ringizlar, 2 tish, 4 tish qo'zi qo'chqorlar. Hozir tur tur. Nomerini o'zim saqlanib qilib olganman. 77 менен 77 ming 00 00 03 03 04 04. Aka, Буга чала бергиле. Бесплатный tarqatadi. Savdomiz bersin aka. Bozoringiz bersin aka. Erkekchi. Akam erkekchi deydi. Chalg'ila, tug'anlar. Tug'anlar chalg'ila. Bu yoqda echkilar. Echkilar. Aka, qancha soliq aka? Assalomu alaykum. 17. 17 ming. Bozor bo'ldi aka? 15,5. 15,5 mingga. Mashalloh, 15,5 ming bo'libdi. Qancha savdo o'tadi? Assalomu alaykum. Qancha o'tadi aka bu? 20 ming 200 kel hozir. Mashalloh, 20 ming 200. Az bol o'lamdan chiroqdan oldim kamdan. Ya qo'ying men. 20 ming 200 so'm bo'ldi. Bu yoqda savdo bo'ldi. Biroq shulay. Qaysi savdo bo'ldi aka? Assalomu alaykum. O'kovi Eko qancha bo'ldi aka? 7 ming bo'ldi. 7 ming bo'ldi. Uch Berib yarim aytasiz, ming, ha. berib aytasiz aka. Berib aytaman. 7 mingdan. 7 mingdan berdim. 14 ming, yo'q. Yer. Yo'q berdim. Oh. 7 mingdan 14 ming bo'libdir. Tug'anlar. Neta Sobirjon akam aylanib yuradi. Echki olaymi, qo'y olaymi deb. Tug'anlar, meta savdo bo'ldi babachoqlar. Aka, qanchadan savdo bo'ldi? Assalomu alaykum. 15 dan kami bor. 15 dan kam. Qanchadan berdingiz aka? Berdingiz. Mashalloh, 15 dan kam bor ekan. Bozoringiz bersin aka. Mana ularga qarasangiz. Aka, echkilar qanchadan? Tekilar. 12 ming, bu 8 ming kam. 8 ming, 12 ming aka. Bozor bo'ldi aka. Qanchadan bo'ldi? Bunaqa 6200. Mashalloh, qarasini ala buqasini 6200 dan beribdir. Nasiyatchi aka. 10,5 ming beribdir. Tug'anlar. Ko'raverasiz. Savdomiz bersin aka. Aka, taka nechi pul? Assalomu alaykum. Qanchadan ekan? 15 ming. 15 ming. Savdo bo'ldimi, aka? Yo'q, oz tushadi. Mashalloh. Zo'r. Mana aka, erkak takalar. Tug'anda. Aka, sizniki qanchadan, aka? Assalomu alaykum. 12'de. 12. Bozor bo'ldi aka? Bozor bo'ldi. Mana ko'ringizlar. 12 dan ekan, aka. Kami bor ekan, so'rayverasizlar. Bozoringiz bersin, aka. Qaysi savdo bo'ldi, aka? Assalomu alaykum. Mana ikkovi. Qancha bo'ldi, aka? 10 ming so'm. 10 ming so'm bo'ldi, aka. Mashalloh. Sirka urg'achi. Mashalloh. O'zing berilishi. 10 ming bermaydi. 10 ming 800 so'm. O, shunta qilib bugungi bozor jintaymiz. Savdongizni bersin bardig'ingizni. Подписчик lar laykdan urib подписка ga qo'shilib qo'yingizlar. Ye, no usat ekan. Ne o'ltadi? Ha, ne o'ltadi? Qaysi kanal?